Tabii ki Özbek dilini Afganistan'da rivojlanışga ehtiyacı var. Yani Özbek dili bilesiz ki o'tgan zamanlarda, yani o'tgan hokimiyatlar zamonida ba'zi sabablarga binoan, ba'zi siyosiy yondashuvlarga binoan rivojlanishdan qoldirilgan edi. Ya'ni ki faqat o'zbeklar u ichida o'z ko'cha bozorda o'z oralarida o'z tillari bilan so'zlashardilar, ammo Afg'onistonda maktablarda o'qitilmas edi, davlat idoralarida qo'llanilmas edi, ommaviy axborot matbuotda qo'llanilmas edi va 50 yil ichida mumkin biror kitob chiqqan bo'lsa, misol sifatida man aytish mumkinki, ya'ni 1964 yilda Sulton Husayn Mirzo Boyqaroning devoni Afg'oniston tarix anjumani tomonidan nashr etilgan edi. Undan boshqa Navoiyning hayoti va asarlariga bag'ishlangan, uning haqida yozilgan bir qator maqolalarning to'plami va majmuasi sifatida bir kitob chiqqan edi. Zoir Shohning 40 yillik hokimiyati davrida bo'lgan ishlar shuncha edi. Undan keyin mana Afg'onistonda shu Saur o'zgarishlaridan keyin o'zbek tiliga va boshqa tillarga ham haq berildi. Ya'ni ko'p kamchiliklar bilan ham bo'lsa maktablarda o'qitilishga boshladi. Kitoblar, she'rlar, she'r to'plamlari, hikoyalar to'plamlari chiqa boshladi. Undan keyingi yillar ham tinchlik bo'lmadi, urushlar davom etdi. Shuning uchun ham o'zbek tilining rivojlanishi yo'lida katta to'siqlar paydo bo'ldi. Ikki dahadan buyon, Afg'onistonda yangi hokimiyat qurilgandan buyon, Afg'onistonning shimoliy viloyatlaridagi maktablarning ko'pchiligida, maktablarning 6. sinfidan 12. sinfiga qadar kitoblar bor va Afg'onistonning shimoliy viloyatlaridagi davlat universitetlarida, bilim yurtlarida, ya'ni o'zbek tili adabiyotini, o'zbek filologiyasini o'qitadigan bo'limlar mavjud. Shuning uchun hozirgi zamon o'zbek tilining vaziyati oldingi yillardan ko'ra yaxshi deb bilamiz. Tabiiyki, bunday rasmiy marosimlar bilan o'zbek tilining muammolari yechilmaydi. Ya'ni Afg'onistonda o'zbek tilini rivojlantirish uchun va o'zbeklarni o'z tilida savod chiqarishlari uchun tahsil olib, ta'lim olib, o'qimishli, ma'lumotli bo'lishlari uchun ko'p zamonlar kerak va ko'p sa'y-harakatlar olib borilishi kerak. Chunki bizda hozirgacha o'zbek tilida yetarli kitoblar yo'q. O'zbek adabiyotidan, o'zbek adabiyoti bo'yicha, o'zbek tilshunosligi, adabiyotshunosligi bo'yicha ilmiy kitoblar, yozuvchilarimizning asarlari, ya'ni mumtoz adabiyot asarlari ham ozdan oz. Chunki O'zbekistonda ham kiril yoki lotin harflarida chop etilgan, ammo Afg'onistonda hozirgacha biz o'sha arab alifbosi asosidagi yozuvni ishlatamiz. Shu maqsad bilan biz O'zbekistonda chiqqan kiril alifbosida yoki lotinda chiqqan kitoblarni, mumtoz adabiyot asarlarini va ilmiy asarlarni o'z qo'llanadigan alifboyimizga, o'z yozuvimizga o'zgartirishimiz kerak va uni keyin chop qilishimiz kerak. Bu ish esa albatta ko'p vaqtni oladi va unga albatta xarajat kerak bo'ladi. Buni davlat himoya qilishi kerak, yo davlat himoya qilmasa xususiy manbalardan, xususiy shirkatlar yoki sarmoyadorlar himoya qilishi kerak. Shuningdek, ko'p muammolar bor. Bu albatta faqat ziyolilar tomonidan, ziyolilarning yoki o'qimishli kishilarning sa'y-harakati bilan hal bo'lmaydi. Bu yerda ham iqtisodiy
yordam kerak, ham ma'naviy yordam, ham moddiy yordam kerak. Bir so'z bilan aytganda, o'zbek tili tadqiqot markazi degan bir muassasa davlat tomonidan qurilsa, bu yaxshi bo'lardi. Chunki hozir Afg'onistonda matbuot ozod, har kim istagan kitobini, istagan narsasini chop qilishga imkoniyati bor, ammo o'zbek tilining hamma bir saviyada bilmaydi. Ya'ni kitoblar, ko'pisi chiqadigan kitoblar o'zbek adabiy tilining normlariga mos kelmaydi. Shuning uchun hamma narsani o'zbek tilida chiqadigan butun nashrlarni, kitoblarni bir markaz, o'zbek tili tadqiqot markazi tuzilsa va chiqadigan kitoblar va boshqa nashrlar shu yerdagi salohiyatli bir komissionning ko'z ostidan o'tib keyin nashrlansa, bu yaxshi bo'lardi, o'ylayman. O'zbek kadrlari ko'proq tarbiyalanishi kerak, ularga oliy saviya, oliy ta'sil olish imkoniyatlari ijod etilishi kerak. Mana shu chora tadbirlar Afg'onistonda o'zbek tilining yanada rivojlanishiga sabab bo'ladi.